Bismillah, assalomu alaykum. Asl Tulpor obunachilari, biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon ot bozoriga tashrif buyurdik. Bugungi sanamiz inshaalloh 28 iyul, a? 28 iyul 2026 yil. Ertalabdan mana bugun xudo xohlasa boshladik. Siz uchun bismillah, izohlarda fikringizni qoldiring. Birinchi otimizni tanishtiramiz. Assalomu alaykum. O, charchamaysiz, qo'ldash. Nima buni zoti? Nova qirg'izda. Qirg'iz, Nova qirg'iz. Bishkekdan kelgan. Bishkekdan kelgan. Bu minilgan, Yo'q. Mingi bo'lmagan. Yoshi necha yosh? 2 yashar. 2 yashar. Ha, mindirishga o'rgatish kerak ekan-da jonivor. Bo'laveradi. Bilmayapti. Yavoshmi? Yavosh. Yeb ichishi yaxshi. Garantiya. Sog'lom. Jonivor bu bo'ylari necha buni? Plyusda. 150 plyusmi? Narxi nechi pul deyapsiz? 30 kam bor aka. 30 million kam bor deyapsiz. Real savdo qilishdim. 23 million. 23 millionga bermadingizmi? Buni zoti salaligi boshqacharoqligi uchun qimmatroq yuradimi? Jonivor lekin tikka o'tagan a. Buni haligi mingi qilib olinsa bo'ldi ekan a. Ha, xudo xohlasa. Ha, 23 dan o'tsa beramizmi? Ha, bor hali. Ha, 25 dan ham yuqorimi? Mo'ljalingiz? Ha, biz tirikchilik aka, Bishkekdan olib kelganmiz. Hop, tushundim. 25 dan yuqorisiga bo'lsa keyin gaplashsin ha. 23 dan o'tsa befoyda. Sizni ham o'zlarini ham qiynashmasin. 25 dan yuqorisiga telefon qilsangiz bitirishar ekan. Zotlari Qirg'iziston ekan, Bishkekdan kelgan akamizga. Aka, telefoningizni kiritaylik. 93lik. 93lik 495 495 19 19 00. 19:00. Jonivorni ko'ryapsizmi? Hali minilmagan, yoshi 2 yosh, nihoyatda chiroyli, tikka ekan. Lekin mingi qilish kerak. Aka, bozoringiz bersin. 25 plusga. Assalomu alaykum. Okey, tinchmisiz? Bu biyami? Biya, biya. Biya. Qornida bolasi bormi? Yo'q, qisir, qisir. Qisir. Tuqqan ha? Ha? Avval tuqqan. Yoshi necha yosh? 7 yashar. Minilgan? Ha, Minga yavoshmi? Yavosh. Yavoshligi yavosh, sog'lom, yeb ichishi yaxshi. Ha? 7 yosh. Ikkita tuqqanmi? Uchta tuqqan bo'lishi kerak, ha? Hozir qisir. Ha, zoti nima deydi buni? Qorabayir. Qorabayir. Qorabayir deyveramiz, xudo xohlasa. Necha pul deyapsiz? 25 kam bor. Buni haligi uyda misol boqib, sekin mingi qilib turib, ha? Ishga misol nima qiladigan bo'lsa, yaxshi ot ekan, ha? Necha pul qilishdi? 20 million qilishdi. 20 million bermadingizmi? 20 dan o'tsa beramiz. O'tsa beramiz. 20 million narx qilishgan, lekin mingi xudo xohlasa ranglari chiroyli ekan, yovosh, yeb ichishi, sog'lomligi o'ta go'zal, jonini Allohga omonat. 20 plusga. Ha? Nomeringizni kiritaylik. 94lik. 94lik 334 334 2203. Siz biyalar bilan shug'ullanasizmi? Ha, biya. Asosan, ha? Biyalar bilan shug'ullanar ekanlar, ukamizga telefon qiling. Xudo xohlasa nihoyatda chiroyli biyalar bor. Bor. Uyda ham, ha? Gaplashasiz. Bozoringiz bersin. Jonivor cho'laylik. Aka, bu ham biyami, ukam? Hı? Biya. Buni bolasi yo'q hozir, ha? Qisirmi? Yoshi necha yosh? Bilmaysiz. Minilgan? Mingi bo'lmagan. O'shanga shu haligi nima bo'lib turibdi-da, asov bo'lib turibdi. Yoshi necha yosh dedingiz? Bilmayman dedingiz, ha? Hop, yeb ichishi, sog'lomlik yaxshimi? Videoga olaveraylikmi o'zi? Ma'lumotini berasizmi? Videoga olaveraylikmi? Videoga olaveraylikmi obzor uchun? Ha, telefoningizni kiritamiz oxirida. Ha, yo'q. Aka, bu minilmaganmi? Nechta tuqqan bu? Bir ikkita tuqqan bo'lsa kerak, anig'ini. Yoshini ham bilmaysiz. Tishiga qarab ham bilib bo'lmaydi, ha? Men bir ikki ozroq vaqt Bo'yi 1.40 mi? Chiqadi, ha? Minilmagan bo'lsa, buni faqat haligi ko'paytirish uchun, son ko'paytirish uchun boqilar ekanda. Aka, necha pul deyapsiz? 20 million. 20 million. Baho qilishdim. Necha pul qilishdi? 16-17 million qilyapti. Realni 17 millionga bermadingiz. 17 dan o'tsa beramizmi? Beramiz. To'g'rimi? 17 million qilishgan, 17 milliondan o'tsa, u yog'ini o'zingiz telefonda gaplashib, bosib yuborsangiz bo'ladi. Nomeringizni kiritaylik. 99 99lik 153 153 62 18. 62 18. Qayerdan aka? Qo'qon joylardan. Qo'qon. Aka, bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Ha. Mana shu otimiz chiroyli ekan a. Jonivor buni aka, bu minilganmi? Minilmagan osov. Asovmi? Yoniga yaqinlashtirmayapti shekilli bu. Osovda. Asovda. Necha yosh bu? 14 oylik. 14 oylik. 1 yilu 2 yosh, ha? Shunaqami? Ha, shunaqa. Aka, zoti nima buni? Zoti o'sha Qo'qondan, otasi Qo'qonniki. Ha. Enasi qozoqniki. Ha, enasi qozoq ekan. O'sha qorabayir deydi. Lekin chiroyli ekan. Ha, toza. Ha, endi bu narxi nechi pul buni? 30 million. Aka, 30 million aytyapsan. Voy, bu hazillashmaymiz. 30 million nechi pul qilishdi aka? 20 qilyapti. 20 millionga bermaymiz. 20 dan o'tsa beramizmi? 20 dan tevaroq bo'lsa beradi. Tevaroq, tevaroq demang, bunday sal kelishtiribroq ayting. Lekin 1 yoshu 2 oylikka bo'ylari yaxshi ekan, 1.40, 1.45 chiqib qoladi, ha? To'g'rimi? 20 milliondan o'tsa beraylik yo 25 mi mo'ljallaysiz aka? 25 dan chicha o'tib beramiz. 25 dan o'tib berasiz, 20 dan yuqori. Yo'q, uni o'zingiz telefonda gaplashaverar ekansiz, to'g'rimi? 25 million ha joningdan o'tib beramiz deyishyapti. U yog'ini o'zingiz gaplashsangiz bo'ladi. 20 dan реальный qilishgan 20 million, to'g'rimi? 20 million qo'lingizni ushlab 21 ham qilishgan. Ha, qishloqda 20, bu yerda 20 qilishdi. O'shunda o'zi aka qo'y qo'rada pul deydi. Qo'rada pul deydi. Shunday deydi-da, xalq tilida. Aka, nomeringizni kiritaylik. Nomeringiz. Ha? Nomeringizni kiritaylik. Nomerim 91lik. 91lik 292 292 85 20. 85 20, ha? Sotilib ketib qoladi bu menimcha. Sotilib ketsa bizdan emas, sotilmasa bosaverasiz. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Nima qilamiz? Sotilib ketsa endi sotilib ketar ekan deb demaymiz-ku. To'g'rimi? Mana bu jonivor. Qani? Voy, keling. Mana siznikimi? Mana bu? Ya joningni bu vohaybatku bu. Charchamaysiz. A bu yoqqa kelavering. Tushsangiz YouTube'ga tushasiz, Instagramga tushasiz. Zoti nima buni? Shayb? Qorabayir. Bu российский emas, a? Lekin o'ta gigant bu. Yoshmi? Necha yosh? 6 yosh. Birinchi bolasi. Bolasi baytal, ayg'ir? Erkak. Ayg'ir. Ayg'ircha. Joningdan bu minilganmi? Mingi bo'lmagan. Son ko'paytirishganmi? Lekin miniladigan bo'lsa o'ta go'zal ekan. Bo'ylari ham 1.60 mi? Narxi nechi pul? 50 million. Mashalloh. O'zi narxini ham o'sha otga yarasha qo'yib qo'yapsiz. Nechi pul qilishdi? 42 qilishdi. 42 millionga bermadingiz. O'zi olib chiqib qo'yishibdi. Yaxshi, zot yaxshi. Zot yaxshi-yu, lekin pul ham yaxshi bo'libdi-da. 42 dan o'tsa beramizmi? 42 million реальный baho qilishgan. 42 milliondan o'tsa beramiz deyishyapti. Bolasi ayg'ircha, yoshi 6 yosh ekan, joningdan minilmagan. Lekin o'ta tikka turibdi. 1.60, 1.55 yuqorisi chiqadi bo'ylari. Xudo xolasa 42 million yuqorisiga bosib yuborsangiz bo'ladi. Ukam, nomeringizni kiritaylik. 99 99lik 721 721 41 11. 41 11. Siz otlar bilan shug'ullanasiz, a? Biyalar bilan asosan? Yo'q, biz so'ygan. Ha, so'ygan. Ha, qassobmisiz? Ukam, bozoringiz bersin. Telefon qiling, buni so'yilib ketmasin, uvol bo'lib ketadi. Ha. Ishonch olib ketdi. Uvoliga qolib ketasiz lekin aytib qo'yaman. Nihoyatda chiroyli ekanda. 42 million qilishibdi deb shunaqa dedilar. Ona bola. Bolasi baytalmi? Ayg'ircha. Toylarimiz nechi? Toylar ham siznikimi? Mana bu kattaroq, unisi ikkitasi kichikroq. Necha oylik, necha oylik bular? 5-6 oylik bor. 5-6 oylik bor. Nima bu, ayg'irmi bu, baytalmi? Ha, biyami? Bittasi ayg'ir, ikkitasi biya. Baytal deydi. Baytal. Ha, kichkinasini baytal deydi-ku. Uni ayol demaymiz. Ikkitasi baytal, bittasi ayg'ir. Ayg'ir. Shuna ayg'ir qaysi? Eng kichkinasi. Eng kichkinasi ayg'irmi? Hop, nechi puldan bular? 12 deyishyapti kattalarini. Kattasini 12 million, kichkinasini 10 million deyapsizmi? Nechi pul qilishdi, baho qilishdimi? Bunisi 7 qilishdi. Hop, bunisini berib o'zi telefonda gaplashaverar ekan, to'g'rimi? Bunisini erkagini 7 million qilishdi. Ayolini hali baho qilishmagan, lekin 12 millionga 10 million narx aytyapsiz. Ha, u yo'g'ini o'zingiz ko'rib kelasizmi, boshqa qilasizmi, telefonda gaplashasizmi, bosib yuborsangiz bo'ladi. Toylarimiz nihoyatda chiroyli, sifatli. Onasi. Qiq bo'lib ketibdi buni. To'g'rimi? Yeyishlari zo'r. Yeyishlari yaxshi, sog'lom, ha? Чётки. Xo'p, nomeringizni kiritaylik. 99 99lik 721 721 41 11. 41 11. Ammo yana ikkita otingiz bo'lsa, nomeringizni ham eslab olaman. Bunaqa toylarda yana 40 ta bor. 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 Oy, Telefon qilsa ulgurji beraman. Любой оптом 10 ta, 20 ta olaman desangiz, bor ekan. Bosib yuboradigan joy. Farg'onadasizlar, Qo'qondanmi? Ha? Kam bozoringiz bersin. Salomat. O'taq borsang. Bular ona bolalarimizmi? Yo'q, ey. Ha. Ona bola emas bular. Ona bola emasmi? Bular bolasi emasmi bular? Отдельно. Отдельно mi? Toylarimiz nechi puldan bular? 12dan ha. Bu onalarimiz ayolmi bular? Onasi. Biyami? Ha, biya. Biya, ha? Uchtasi ham. Toy. Ha, ikkitasi toy. Mana bu katta. Shunday. 18 million. Toyimiz nechi pul? 16, 14. Ha. 16 million, 14 million. Toylarimiz nechi pul dedingiz bu? 12dan. 12 million deyapsiz. Baho qilishdimi реальный? Yo'q, endi xudo. Endi qilishadi. Endi misol bahosini o'zingiz ko'rib, kelib gaplashsangiz ham bo'ladi. Manzilimiz Namangan, Shahidon ot bozoridamiz. Qayerdansiz? Sirdaryo. Sirdaryodan. Shu Sirdaryodami yo viloyat Sirdaryodan? Viloyat. Sirdaryo viloyatidan keldingiz. Mashalloh. Mehmon ekanmiz. Xo'p, qarang, 12 million narx aytishyapti. Bunisini 14 million, a? Ha, shunday. Bunisi 16 million, bunisi 18 million. U yog'ini har joningdan buni kichkinashi odamlarga mast qilar ekan bor-ku. Telefon kiritaylik bitta. 77lik 77lik 753 753 99 07. 99 07. Sirdaryolik ukamiz bilan gaplashsangiz bo'ladi. Vohali akalarga murojaat. Siz ot bilan shug'ullanasiz. Shunday. Ha? Bor ha uyda Sirdaryoda. Chorvada ko'p. Telefon qiling. Yaqinroq ekan, Sirdaryoda ekan, u yog'i Qarshimi, Jizzaxmi farqi yo'q. Любой joyga доставка, поставка lar bilan kelishaverasiz. Beramiz. To'g'rimi? Ukam, bozoringiz bersin. Xo'p. Toy ударим bu. Joningdan nihoyatda chiroyli. Zoti nima buni? Qorabayir. Qorabayir, чисто qorabayir. Чисто. Bu joningdan rosa chiroyli ekan. Necha oylik bu? 4 oy. 4 oymi? Mashalloh, 4 oyligida katta bo'lib ketibdi. Ha, otasi ham, onasi ham zo'r. Otasi ham, onasi ham qorabayir. Qorabayirdan bo'lgan. Tozasi. Charchamayapsizmi? Charchamayman, Sog'ingiz yaxshi tinchmisiz? Necha pul narxi? 15 deyapmiz, kami bor. 15 million. Baho qilishdimi? 11 qilyapti. 11 millionga bermadingizmi? Bu ayg'ir a? Ha, evet. Ha, joningdan rosa chiroyli ekan. 11 dan o'tsa beramiz. Ha. To'g'rimi? Yursa beramiz. 11 dan yuqorisiga yursa, u yog'ini o'zingiz kelishamiz. gaplashaverasiz, bosib yuborsangiz bo'ladi, lekin nihoyatda chiroyli, sifatli ot ekan, ko'ryapsizmi? Jonivorni 5 qashqa. Ha? Mashalloh. Qarang. Ey hoji aka bosib yuboradigan joy. O'g'ilchangizga olib bersangiz, ozginadan keyin tirsillatib yuradi-da. So'raydigan joyi. Велик minmasdan, to'g'rimi? Ot minadi. Bu ota-onalarga murojaat, o'g'limizga ot minishni, suvda suzishni o'rgatib qo'yishimiz kerak. O'shandan keyin haqiqiy yigit bo'lib ulg'ayadi. To'g'rimi aka? Shu qatorda biz ham. Xo'p, 11 yuqorisiga nomeringizni kiritaylik. 99. 99lik 909 909 09 42. 09 42. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'lasizlar. Shep. Keldimi? Bo'ldi, o'zi o'tamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsiz? Charcham. Ona bola, Ona bola. biya. Minilgan? Minga. Sog'in, mingi, yovvoyi. Jonivor bo'ylari ham yaxshi-ku. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Qonda bolasi bormi? Qorinda ham bolasi bormi? Mashalloh. Bu janavorni ozgina katta qilib olib, keyin bir qochirib qo'ymabsiz-da. To'g'ayla qochganda, 10 kun 15 kun ichida. Qarang, bitta ot olasiz, bitta zapaskasi, qornida yana bitta zapaskasi bor. Haligi mashinalarda bitta zapaska bo'lsa, bunda ikkita zapaska. Aka, to'g'rimi? Zoti nima buni? Qorabayirda. Qorabayir. Bo'ylari ham yaxshi ekan, ha? 1.50 chiqib qoladimi? 1.50 plus, ha? 1.55 plusmi? Mashalloh. Yeb ichishi, sog'lomligi, yovoshligi, mingi zo'r, jonini Allohga omonat. To'g'rimi? Bolasi nima? Ayg'ircha? Ayg'ircha. Mashalloh. Ham bolasi ayg'ircha qarang. Bolasi ham sifatli. Qornida zapaska yana bolasi bor. Ana. Otlar tepishyapti bu yerda. Qornida yana bolasi bor. Narxi nechi pul? 36 million, ozgina kam bor. 36 million narx aytyapsiz. Nechi pul qilishdi? 28,5. 28 million 500 mingga bermadingiz. 30 beramizmi? Yo 30 muncha. 30dan sal tevaroq. 30 dan sal tevaroq deyaptilar, lekin misol haligi 500-400 ming so'm nari beri bilan ishingiz bitib qolishi mumkin. Ko'rasiz, kelasiz, telefonlashasiz, keyin o'zingiz bosib yuborsangiz bo'ladi. Nihoyatda chiroyli, sifatli ot ekan. Bolasi ham tayyor, ayg'ircha. Mashalloh. Bunisi ham endi misol haligi tug'ib bersa, erta ozginadan keyin tug'ib beradi. 26 27 yilga o'tadi tug'ishi. 27 ga o'tadi, 11 oyda tug'adi, to'g'rimi? 28,5 million plusga. Nomeringizni kiritaylik. 95lik 95lik 005 005 43 42. 43 42. Qayerdansiz, aka? Oqtomdan. Oqtom. Shu yer, u Nanay Oqtomdan. Nanay Oqtomdan. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat, aka. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, madangiz yaxshi? Biyalarni kattasi bilan shug'ullanadigan. Assalomu alaykum. Aka, nima gap? Sog'liq yaxshimi? Charchamisiz? Xonadonlar, uydagilar. Minilagan? Ming osov. Joningdan qora qashqa. Bo'ylari ham yaxshi ekan a? Necha yosh? 2 yosh. Bunisi-chi? Bunisi aka 1 yosh. 1 yoshmi bu? Mashalloh. Yavosh a? Yavoshmi bu aka? Yavosh, yavosh. Yavosh. Hozir qaysi biri bilan tepishdi bu? Bu biya tepdi. Ha, biya tepdimi? Buni mashalloh. Narxi nechi pul deyapsiz aka buni? Aka, narxi bunisi aka 17 kam bor, 22 kam bor. 22 kam bor. Xo'p, baho qilishdimi aka buni? Nechi pul qilishdi? 18 million qildi bermadi. Voy, joningdansan. 18 milliondan qilishdimi? Yo'q, buni 18 qildi. Buni-chi? Buni aka 14,5. 14,5. 14,5 dan 30 beramizmi? Ha, 30. U 18 dan 30 beramiz. To'g'rimi? 24 qilib bo'lsa sotaman. 18 dan o'tadi endi baribir. 18 dan o'tgandan keyin 19 bo'lar. 19,5 bo'lar. U yog'ini o'zingiz telefonda, ha, gaplashib bir nima qilsangiz bo'ladi. Buni zoti yaxshiroqmi? Zot kallasi ham boshqacharoq, oyoqlari ham boshqacha turibdi. Zoti boshqacharoq ekan. 18 milliondan o'tsa 20 atrofida deyaptilar-yu, lekin u yog'ini o'zingiz plyus minusini gaplashasiz. Aka, nomeringizni kiritaylik. 94 94lik 271 271 06 36 06 36. 36. Akamizda ikkita toylar bor ekan, 1 yosh, 2 yosh, 1,5 yosh. Xudo xolasa bosib yuboradigan joy. Ikkalasini bir joyga olaman desangiz kelishtirib berasiz. Beraman. Aka, bozoringiz bersin. Mayli. Chopa qilib beray. Men o'zim qilib beraman. Salomat bo'ling. Ha, o biyalarni ham chiqaraylik, biyalarni. Ko'hli. Bu janavar tepar ekan-ku. Yo'q, temas, yo'q. Yo'q. Minilgan. Ha, keling. Keling. Savdo bo'lyapti. Qaysi biri savdo bo'lyapti? Ha, sizlarniki emas. Yavoshmi? Ha, hozir tepdi-ku otni. Endi bir-biriga. Ikkalasi yo'q. Otni tepadi. Bizni tepmasa bo'ldi. Ha, tepmadi. Ha. Biz haligi oldi oyog'ini tepkisini ko'tara olamiz, orqasini ko'tara olmaymizda. Nechi pul aka bular narxi? Narxi 28 kami bor, manoniki 23 kami bor. 23. Buni bolasi yo'q. Qisir bu so'qimga. Bunisi Bu bolalik, bolasi bor. erkak. Ikkalasi ham minilganmi? Yo'q, menga emas. Ikkalasi ham minilmagan. Sog'in ham emas. Sog'in emas. Ha, jonivor o'shaning uchun bilinib turibdi-da. Ama yovosh, Lekin yetogi yovosh ekan. Ha, Yovosh, вообще yovosh. yoshi necha yosh aka? Yoshi 6 yashar. Ikkalasi ham. Yo'q, mani yosh, mani. Bu yoshroq ekan, lekin bu chiroyli ekan, lekin realniy. Oppoq haligi oq ut nima? Oq ot ustida shahzodasini kutyapganlar ekan-da. O'z olamiz aka. Xo'p, aka bu narx necha pul qilishdi? Narxini 18,5 qilyapti. Mana uni 24 qilyapti. Bermadingiz. O'tsa beramizmi? Ha, xudo. 18,5. Qarang, yovosh ekan jonivor. Mana bu qisir ekan, lekin mingi qilish oson, ha? Ya o'zi mingachi minilmaganda, yo'q. Minilmagan. Ha, u ko'rinib turibdi. Ustiga chiqsangiz mindiradi, iloji yo'q. Ha, mindiradi. To'g'rimi? 18,5 yuqorisiga, bunisi 24 yuqorisiga bosib yuborsangiz bo'ladi. Buni bolasi bor, bolasi nima edi? Erkak. Erkak, ayg'ircha. Nomeringizni kiritaylik. Nomeringizni. 94. 94lik 552 552 0480. 0480. Mana bolasini ko'rsatib qo'yasiz. Mana bolasi o'rtada turibdi. Aka, bozoringiz bersin. Tayyor mana bu yerda 2 qat Otimiz bor ekan. Assalomu alaykum. Aka, tinchmisiz? Charchamay turibsizmi? Zoti nima buni, aka? Yaqinda ko'payishimiz shekilli aka? Ha, mashalloh. Minilgan? Yovvosh. Nechinchi bolasi bu, aka? Uchinchi deyishibdi. Siz olgansiz-da? Xo'p, aka buni Sog'averadi ham behijolat. Mashalloh. Shuni sog'ilgani qimiz bo'ladimi? Ot sog'ilgani qimiz bo'ladi, to'g'rimi? Yovvosh ekan, lekin minilgan ekan. 26-yilda ko'payishib qolamiz, xudo xolasa. Qarang. Qorinida bolalari bilan tayyor. Bitta ot puliga ikkita. Narxi nechi pul? 28 million kam bor. Nechi pul qilishdi? Hali baho qilishmadi. Qilishmadi. Mo'ljal nechi pul aka? Nechi pul bilan реально o'zingizni ham qiynamaysiz, obunachilarni ham qiynamaysiz. Mashinchaga bo'lsa, beraveraman desangiz ham baribir tortishamiz. Telefon qilishingiz, yengil qilib beramiz. 25 dan pastda. 25 dan pastda, 20 dan yuqorisida. 25 dan pastida gaplashasiz, 20 dan yuqorisida gaplashasiz. Balki 21, balki 22 bo'lar. U yog'ini o'zingiz gaplashib, telefonni ko'rishib, tayyor minilgan, sog'iladigan, 3-bolasini qornida xudo xolasa tug'adigan otimizni gaplashsangiz bo'ladi. Aka, nomeringizni kiritaylik. 90lik 90lik 260 260 22 55. 22 55. Shahardan ekansiz? Okey. Bozoringiz bersin. Rahmat. Qani, unumi? Oqmi? Mashalloh. Dikkillab turibdimi? Ashaq ketaveramiz. Hadi. Hayt. Teptirib yuboramiz. Bu nima buni zoti buni? Yevropami? Bilmaysiz. Nihoyatda chiroyli ekan jonivor. Toymi bu? Necha yosh? Bahorda 2ga to'ladi. Bahorda 2ga to'ladi. Hali 1,5 yosh ekanda. O, bahorga ham 9 oy bor hali. Ungacha bu hayvat qoladi. Minilgan? Yo'q. Minilmagan. Jonivor lekin nihoyatda chiroyli ekan. Minilmagan. Shu turishiga menga qilib bermaysizmi, ha? Hoji aka? Ya yuvosh bo'lsa ham indamasa kerak. Yavash ha? Bitta silasam bo'ladimi? Peshonangni olib kech. Ha, joningdan sen. Bo'ylari ham 1.50 ga, O'shanga yaqin. 1.45 pul ekan ha? Ha. Narxi nechi pul? 20 kam bor deyapti. Nechi pul qilishdi? 15,5. 15,5 dan yuqorisiga beramizmi? Ha. 15 million 500 ming so'mdan yuqorisiga bosaversangiz bo'ladi. Oldi oyog'ingizga ehtiyot bo'ling. Hop, ot tepganda bizni. Ha, siz qorningiz yetmagan? Qornimga tepgan. Siz bir ko'rgandim. Ha, o'sha. Hop, 15,5 yuqorisiga bosaversangiz bo'lar ekan. Nihoyatda chiroyli toy, hali 1 yoshdan ozgina o'tgan ekan. Nomeringizni kiritaylik. 97lik 97lik 702 702 78 76. 78 76. Ko'ryapsizmi? Jonivor ranglari ham boshqacha. Bu menimcha qora bayir emas, ya'ni Alloh bilguvchi. Izohlarda fikringizni qoldiring. Qora bayirmi bu, qora bayir emasmi? Lekin Yevropaga o'xshayapti, men nazarimda. Ha? Bozoringiz bersin. Hop, sog' bo'ling, yaxshi. Sog' bo'lasiz. Mana shu ham chiroyli ekan, ha? Qaysi? Ha, ularni ham qo'yamiz. Hoji aka, bu zotimiz nima buni? Qora bayir. Minilganmi tog'a bu? Jiyanlar minadi. Yavash, ha? Shabdas bo'lish kerak. Yavash. Ha. Yeb ichish yaxshi, sog'lom. Dalada yurgan, ha. Dalada yurgan. Jonivor necha yosh bu? 2 yoshdan o'tdi. 2 yoshdan o'tdi, lekin o'taligi usta bo'lish kerak ekan, bizga o'xshagan lallagan bo'lsa, Yangi minish yurgan bolalar nima edi? Ot ha, haligi Yopishib turgan bolalar bo'lsa, o'shanaqa. Aka, necha pul deyapsiz buni? 25 million. 25 million. Baho qilishdimi? 19,5 chiqdi. 19,5 dan o'tsa beramizmi? 25 million narx aytyaptilar. 19 million 500 ming so'm real savdosi bo'lyapti. 19 million 500 mingdan o'tsa, u yog'ini o'zingiz plyus minusini gaplashib bosib yuborsangiz bo'ladi. Nihoyatda chiroyli ekan jonivor. Qarang, haligi bir joyda o'rnamayapti. Bor-ku. Joningdan bay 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 mashalloh. Qarang, bosib yuboring hoji aka, hali ham turibsizmi? Ekraningizga tirslatib qo'ying. Tog'a, nomeringizni kiritaylik. 77lik. 77lik 003 003 50 70. 50 73. Ha. Tog'a, Namanganlikmisiz? Ha. Namangandan ekanlar. Oy, Namangandan hoji akalar, bosib yuboringmi? Bunaqa ot hadab ham chiqavermaydi lekin bozorga. To'g'risi gap. Hoji aka, bozoringiz bersin. Bularimiz aka zotlari nima? Qora bayir bo'lsa kerak. Qora bayir bo'lsa kerak. Ha, Bu toya Toy bir minilmagan. Resher. Minilmagan a? Yavosh. Yavoshmi? Yuvoshlik, chorshligi bor, yuvoshlik. Ha, endi haligi minilmagan bo'lgandan keyin nima bo'ladi-da? Asov bo'ladi-da. Jonivor bo'ylari 1.40 mi? Ha, 1.40. 1.40. Ikkalasi ham bir xil ekan pashta. Buni sal tikkaroq a? Bu sal tikkaroq, buni sal yoshi ham yoshroq ekan menimcha. Oylikka kichkina, to'g'rimi? Narx nechi pul deyapsiz? 15,5 ga 14,5. 15,5 ga 14,5 narx aytyapsiz. Nechi pul qilishdi? So'rashyapti. Nechi pul? 14 million so'rashyapti, 13 million so'rashyapti. Narxini o'zi bo'ladigan qilib magazin narxini aytib qo'yayotgan ekansizda, to'g'rimi? Chunki baland aytmayapsiz, realni aytganda 15,5 million narx aytyapsiz, 14 million qilishdi. Qilishdi. Buni 14 million narx aytyapsiz, 14,5 million, 13 million qilishdi. Ikkalasini ozgina pishirib qo'yishibdi o'zi. Ozgina yursa beramizmi? Beramiz. Ozgina yursa berishadi, xudo xolasa. Akamizga telefon qilasiz, telefoningizni kiritaylik. 91lik. 91lik 690 690 97 25. 97 25. Joningdan mana bu qashqalariga 5 ketaman-da. Jonivor Egasi ham yaxshi odam. O'tda go'zal-ku bu, ha? Mashalloh. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat aka. Hoji akamda ikkita ot bor ekan. Assalomu alaykum. Tog'a, charchamas. Sog'ligingiz yaxshi. Bu minilganmi ikkalasi? Bu mingi. Bu minilmagan. Ikkalasi ham ayg'ir, ha? Bu ot bo'lgan, ha? Bu toy. Aka, necha yosh bu? 4 yosh. U 1 yosh. Buni zoti nima deydi? Bu chiroyli turibdi-ya bu. O'zimiz обычный jilqida. Jonivor o'ta go'zal ekan, lekin nihoyatda chiroyli. Mana bu yer shilinib qoldi. Nima ko'z deydi? Chiriq ko'z. Chiriq ko'z. Bu zotlari ham ko'p ekanda aka, otni bor-ku. Ko'zda bo'ladi, shunaqa chiriq bo'ladi. Ha, nima degani u? Ha. Oq aralashgan, ha? Mashalloh. Kasal emas u. Bunisi qora. Ha, bu haligi ashinisiga ham e'tibor berar ekan, qarang. Hali ham yuribmiz-da, bozorda obzor qilib, mashalloh. Narxi nechi pul deyapsiz aka? Bunisini 25 deyapman, bunisini 20 deyapman. Baho qilishdimi? Buni 20 ga picha o'tib ber deyishdi shu. Aha. Siz 20 ga beraman deyapsiz. Bu kishi Yo'q, 20 ga o'tib ber, savdo bitadimi dedi. Ha. 20 dan tepada gaplashamiz. 20 dan tepada. Bunisichi? Bunisi 17 million qilishdi. 17 milliondan tepada. 20 plusga 17 plusga. To'g'rimi? 17 million plusga bosib yuborsangiz bo'ladi. Bu minilmagan, bu 1 yosh, bunisi 4 yosh ekan. Tayyor minilgan, xudo xolasa nihoyatda chiroyli. Ikkalasini bir joyga olaman desangiz, ikkalasini bir joyga kelishtirib berasiz. Ha? Aka, nomeringizni kiritaylik. 97lik. 97lik 828 828 10 10 12. Aka, bozoringiz bersin. Nima deb topamiz? Asl tulpor.